Ko'tarib olib kirmanglar. Yo'q, ko'tarmaydi. Ko'tarmasin. Men orqaga o'tib ketib, tomosha qilaversan. Qo'limizdan. Ha, tomosha qilaversan. Bazaran. 18 ming olamni yaratgan mehribonimga salom. Bazar Ali. E'tibor bandasi egar so'zini yetkarur, roziqi xoliq xalqi kirdikorimga salom. Osmonu ham zamini arshi kursi lavham, xalq etgan insi jinsi zuljalolimga salom. Birni ul shohi g'ani qildi, yana birni gado, birni mulla, birni dono, mehribonimga salom. Bandasi nega maqsadi dunyoga to'ydir doimo, to'yga yetkazsin Xudoyim, mehribonimga salom. Izzati ikrom bilan olib kelibmiz bir pari, u qarindosh ili qish ichki yorimga salom. Qaynotayu qaynona, qaynog'a, qaynilar, bu kelini maqsadi intizoriga salom. Avval oxiri qaynotasi do'sti ham rahbari, ham ulug'i ham piri ham posbonimga salom. Bir parivashni sizga olibmiz bu kecha, tishlari durlardan shakaristonimga salom. Yetti qiz 11 o'g'il bersin Xudovanda jahon, qo'sha qarisin Xudoyim, mehribonimga salom. Bu pariyani kelinning yuzlari chun oftob, qoshlar ham chun kamar, ko'zi xumorimga salom. Sochi sumbul, lablari shahdi, qaddi sarvi ravon, kambuniylik olam ichra gulzorimga salom. Ham bu to'yda jam bo'lgan barcha yoshu qarilar, pir ustosi sug'uri ham kiborimga salom. Qaynatayu qaynonasiga bo'lsa kelin bu adab, mehribon bo'lgay alar ham ichki yorimga salom. Bismillahirrohmanirrohim. To'y to'ylarga ulasin, to'y xazinaga ulasin. Ikki yo'l qo'shgandan qo'sha qarsin, barcha saodatli bo'lsin. Shu xonadonga palak yoyib Allohim, farzandlari qori qori olim ulamolardan bo'lsin Allohim. Allohim shu yigitimiz ham kuyov bolamiz ham Allohim yuz bilan yuzlashib Allohim shu farzandlarga bosh bo'lib inshaalloh nasib bo'lsa hoji ota hoji onalar bo'lib Allohim ikki dunyo saodatli bersin. Allohim qo'l ko'tarib turgan omiga hammasiga Allohim yaxshi kunlarni nasib, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylaringiz yaxshi bo'lsin. Allohu amin. Allohu amin. Bu bo'ldi, bu bo'ldi. Alish xotin bo'ldi.